Assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. Tuman aholisini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash, zamonaviy yo'l infratuzilmasi hamda kommunikatsiya tarmoqlarini barpo etish borasida tumanda olib borilayotgan ishlar yuzasidan ma'lumot berib o'tmoqchiman. Ichimlik suvi ta'minoti bo'yicha gapiradigan bo'lsak, tumanda jami 470.7 km ichimlik suv tarmoqlari va 50 dona suv inshootlari mavjud bo'lib, aholining 54% markazlashgan ichimlik suv tarmog'i orqali ta'minlangan. Qolgan 46% aholi maxsus transport vositalari orqali tashib yetkazish yo'li bilan ta'minlanib kelinmoqda. Bundan tashqari, quvvati sutkasiga 2000 kub oqova suv bilan tozalash inshooti va 10 km markazlashgan oqova suv tarmoqlari mavjud. 2022 yilda obod qishloq va obod mahalla dasturlari doirasida Beklar mahallasining Beklar, Qo'rg'oncha va Tuyoqli qishloqlari hamda Iymon mahallasining Yangirobod va Bolg'ali qishloqlariga qiymati 13 milliarddan ortiqroq, jami 52.8 km ichimlik suv tarmog'i qurish hamda bir dona suv inshootini mukammal ta'minlash ishlari amalga oshirilmoqda. Davlat investitsiya dasturlari doirasida Qozikent mahallasida qiymati 1 milliard 850 million so'mlik 7.5 km'dan ortiqroq yangi ichimlik suv tarmoqlari qurish hamda bir dona suv inshootlari mukammal ta'minlash ishlari olib borildi. Vazirlar Mahkamasining 2021 yil 19-iyuldagi tegishli yig'ilish bayoniga asosan qiymati 3 milliard 400 million so'mlik mablag'lar hisobidan Barkamor mahallasiga 22 km yangi ichimlik suv tarmog'i tortildi hamda bir dona suv inshootini mukammal ta'minlashga erishildi. Bundan tashqari Open Budget dasturi orqali tuman tibbiyot birlashmasiga 4.5 km yangi ichimlik suv tarmog'i tortilib, markazlashgan ichimlik suvi bilan ta'minlandi. Shuningdek, tuman sektor rahbarlari, homiylar hamda aholi tashabbuslari bilan jami 16 mahallada 25 km'dan ziyodroq ichimlik suv tarmoqlari tortilib, 7594 nafardan ortiq aholini toza ichimlik suv bilan ta'minlashga erishildi. Avtomobil yo'llari va ichki yo'llarni ta'minlash borasida gapirib o'tadigan bo'lsak, joriy yilning o'tgan davri mobaynida 47 milliard 600 million so'm mablag'lar hisobidan jami 73 km'dan ziyodroq yo'llar asfaltlashga erishildi. Shundan Open Budget, ya'ni Open Budget dasturining birinchi bosqichida 6.4 km ichki yo'llar asfalt qilindi. Shuningdek, 13 km 9.8 million so'm davlat va mahalliy ahamiyatli avtomobil yo'llaridan joriy ta'minlash ishlari olib borildi. Ushbu asfaltlashlarimiz ichida obod qishloq dasturi doirasida ikkita obod qishlog'imizda qariyb 6 km'dan ziyod asfaltlash ishlari olib borildi. Bundan tashqari yil yakuniga qadar qo'shimcha dasturlarimiz, qo'shimcha vazirlar mahkamasining tegishli qarorlari hamda yaqinda qabul qilingan prezidentimizni 408 sonli qaroriga asosan jami ichki yo'llarimizdan 16 mahallada 35 km'ga yaqin yo'llarni ichki yo'llarni asfalt qilish nazarda tutilgan. Bundan tashqari 8 mahallamizda 34 km'ga yaqin ichimlik suv tarmoqlarini tortish rejalashtirilgan. Shuningdek, mana shu 4R56 yo'limizdan Oqtosh shahrini Mirbozor shaharchasiga bog'lovchi Narpay kanali ustidan o'tuvchi ko'prigimiz ham rekonstruksiyaga tushgan. 6 oylik muddat ichida buni ham to'liq ta'mirlab, yangitdan ko'prik o'tkazgich qurish rejalashtirilgan. E'tiborlaringiz uchun rahmat.